Hurmatli muxlislar, hurmatli hamyurtlar. Navbatdagi video darslik avvalgi darslikni qo'shimchasi bo'ladi, ya'ni dasturlash kurslari haqida. Bu safargi darsligimiz Android dasturlash kursi haqida bo'ladi. Android deb eslatib o'taman, qisqacha aytayapman. Androidni kengaytirib aytadigan bo'lsak, Android operatsion tizimida ishlaydigan mobil qurilmalarga va boshqa qurilmalarga dasturlar yaratish degan ma'noni kiritadi. Qisqachasiga Android deb aytib qo'ya qolyapmiz, uzundan uzun gapirmaslik uchun. Demak, Androidga dasturlar yaratish kursida biz nimalarni o'rganamiz, nimalarga e'tibor beramiz. Bu kursimizda albatta veb dasturlashga o'xshagan holatda ikkiga bo'lingan bo'ladi. Siz hech qanday ma'lumotga ega bo'lmasangiz, ya'ni boshlang'ich bilimlaringiz yo'q, fundamental bilimlarni bilmaysiz, demak sizga avvalambor harflarni o'rgatilgandakki Java ni boshlang'ich qismini o'rgatiladi. Undan so'ng Android ni boshlang'ich qismini o'rganamiz va asta-sekinlik bilan Android rejeniyani, ya'ni Android dasturini yaratishga harakat qilamiz. Bu holatlar qanday tashkil topadi? Oxir oqibat kursni bitirayotgan vaqtingizda bizni maqsadimiz shuki, siz Android dasturchiga aylangan holatda kursni bitirishingiz kerak. Play Marketda, Google Play Marketda bizni 5 yil oldin yuklagan o'zbek-koreys so'zlashgichimiz bor. Uni hozir men amaliy ravishda ko'rsatib beraman. Kompyuterda qidiruvga berilsa top, ya'ni eng yuqoridagi holatda chiqib keladi o'zbek-koreys so'zlashgichi. Bizning tashkilotimizni nomi yozib qo'yilgan aynan mana shunday so'zlashgichni kursni bitirayotgan vaqtingizda siz birgalikda aynan mana shu kabi yoki shunga o'xshash o'zbek-koreys so'zlashgichmi, o'zbek-inglizmi yoki ingliz-o'zbekmi, o'zbek-rus so'zlashgichimi, shu kabi qandaydir so'zlashgichni mukammal ravishda bitirib, Playmarketga yuklay oladigan yosh dasturchiga aylan, Android dasturchiga aylangan holatda kursni bitirishingiz kerak bo'ladi. Biz o'z oldimiz qo'ygan maqsadimiz mana shu. Siz agar shu maqsadimizga erishsangiz, ya'ni biz oldimiz qo'ygan vazifani bajarsangiz, bizning barcha umidlarimiz, orzularimiz ro'yobga chiqqan bo'ladi. Ya'ni avvalgi darsda aytib o'tganimda qasam ikki qo'ldan chiqadi. Siz bizga mablag' berasiz va bizdan nimanidir kutasiz. Bu nimadir deganda kerakli, yetarli bilim va malakani. Biz esa sizdan olgan mablag'ingizga binoan sizga shu bilimlarni kerakli va to'g'ri yo'nalishda yetkazishga harakat qilamiz. Yana takrorlab o'taman, qarsak ikki qo'ldan chiqadi. Ya'ni siz uy vazifalarini mustaqil ravishda to'xtovsiz bajarishingiz, qo'shimcha ma'lumotlarni o'rganishingiz, kurslarni qoldirmaslikka harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Shundagina biz maqsadga erishamiz. Misol uchun kurslarni muddati qisqa bo'ladi degan rejada hozircha bizning fikrlarimiz. Misol uchun kurslarni 6 oy, 10 oy, 1 yil, yillarga cho'zish mumkin. Bundan hech kim hech qanday manfaatga ega bo'lmaydi. Bunda xuddi pul ishlash maqsadida ochilgan kursga o'xshab qoladi. Agar siz o'rgangan bilimlaringizni tartibli ravishda bajarib, ularni amaliy ravishda ishga solmasangiz, dasturlash sohasini, ya'ni Android dasturlash sohasini mutlaqo esingizdan chiqarasiz va kuchli dasturchiga yoki yosh boshlovchi dasturchiga aylana olmaysiz. Mana shuning uchun dastlab ketma-ketligi zichlik holatda, ya'ni kun ora emas, har kuni haftani dushanbadan juma kunigacha yoki biz imkoniyat qilsak dushanbadan shanba kuniga, ya'ni haftani 6 kuniga deb hozircha reja qilib turibmiz. Eslatib o'taman, siz kursga keladigan bo'lsangiz, o'z noutbukingiz bilan kelishingizga to'g'ri keladi va noutbukingiz yetarli darajada kuchga ega bo'lishi kerak, ya'ni texnik parametrlari, texnik xarakteristikalari qanchalik kuchli bo'lsa, shunchalik ishlashingiz oson bo'ladi.
hazırki zamanevi kompüterlerde misal üçün i3 deyil edilmiyorsa ürünün hem avla oldu bor i3'ler hazır kumda Android Studio bilen işlerşke yarama yaptı. Hiç bölmeganda i5 ünün yukarıda balant bölgen avla oldu dege hiç bölmese i5 kompüterlerge ege bu üçünüz kerak bölgede. i5, i7, i9 kompüterler bölse yana da maksatke muvafık bölgede. Hozir men sizlarga kursimizni kompyuterda Word'da yozilgan holatda va Play Marketing dasturini ko'rsatish orqali yanada chuqurroq tushuntirib berishga harakat qilaman. Demak, Android operatsion tizimiga dasturlar yaratish kursi haqida qisqacha tanishib chiqaylik. Uzundan uzun avvalgi safar aytib o'tganimda Android operatsion tizimiga dasturlar yaratish deb uzundan uzun aytmayman deb qisqa Android deb aytib ketaman. Qisqa so'zlar bilan. Avvalambor Androidda dastur yasash uchun Java'dan boshlang'ich ma'lumotlarga ega bo'lishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni fundamental bilimlarni bilishingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun kursni Java'dan boshlang'ich darslar bilan boshlaymiz. Undan so'ng Android'ning o'zidagi boshlang'ich darslarni o'tamiz va undagi komponentlarni, layoutlarni va boshqa nimaiki boshlang'ich bilimlar bo'lsa, ko'rib, o'rganishga harakat qilamiz. Ma'lumotlar 11ni ko'rib, o'rganib chiqamiz. Bu 3ta ma'lumotni o'rganganimizdan so'ng kurs davomida haqiqiy loyihani, ya'ni dasturni yaratishga qadam tashlaymiz. Men sizlarga o'zbek-koreys so'zlashgichini namuna sifatida ko'rsatdim. Hozir mana Google Play'ga marketga kirdim. Lotin harflari bilan o'zbek koreys deyilgan bo'lsam, misol uchun o'zbek koreys so'zini o'zini yozdim, bu yerga kirilchasiga yozaman o'zbek koreys so'zlash bitchi deb. Bu yerda aynan kalitli so'z so'zlashgichni ishlatdim va ko'rganingizdek eng yuqorida birinchidan mana o'zbek koreys so'zlashgichi ko'rinib turibdi, qidirildi. Tashkiloti nomi Namangan Intellect Software Developer. Koreys tilini o'rganish muhandisniki, muhandisniki va muhandisniki. Demak, ko'rganingizda koreys tiliga oid dasturlarning asosiy qismi bizga taalluqli va bizning hamyurtlarimiz ishlayotgan va o'qiyotgan hamyurtlarimiz ulardan foydalanishayotgan. Agar foydalanayotgan bo'lishganda bu dasturlar yuqorida qidiruvda chiqmagan bo'lar edi. Endi Lotin harfidagi qidiruvga o'tamiz. Va bu yerda ham birinchi qatorda qidiruv natijasiga ega bo'ldi. Nima uchun men aynan mana shu so'zlashishni tanladim? Sababi yuklanganiga qariyb 5 yil bo'ldi. Ko'plab foydalanuvchilar manfaatdor bo'lishyapti foydalangan holatda. Albatta, izohlarda kimdir nisbiy holatda ham yozadi, kimdir mehnatini qadrlamasdan, kimdir maqtab yozadi, ijobiy fikrlarni yozadi. Biz bunga e'tibor bermaymiz va avvalambor shu loyihani dasturni ishlab chiqarishni o'rganishga harakat qilamiz va maqsadimizga erishishga harakat qilamiz. Kurs oxirida Google Play Marketdan bir akkaunt ochamiz sizlarga, har bir kishiga shaxsiy holatda va o'zingiz yasagan dasturni Play Marketga yuklaymiz. Dasturni Play Marketga yuklaganimizdan so'ng o'ylayman maqsadimizga erishgan bo'lamiz. Kursni bitirgandan so'ng siz boshlang'ich ma'lumotlarga ega bo'lgan bo'lasiz va o'rta middle dasturchiga, ya'ni middle developer deydi.
o'rta holatdagi Android dasturchiga aylangan bo'lasiz. Mustaqil ravishda boshqa dasturlarni yaratishga qadam tashlay olasiz. Umid qilaman, biz sizlarni ishonchingizni oqlashga harakat qilamiz va ishonchingizni albatta oqlaymiz. Hurmatli hamyurtlar, shunday qilib bu video dasturga yakun yasaymiz. Agar video dasturlarimiz sizlarga manzur bo'layotgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling. Like bosishni unutmang va do'stlaringizdan baham ko'ring. Xayr, salomat bo'ling.